Bozorlarda yong'in xavfsizligi qoidalarini buzish yoki unga e'tiborsizlik bilan qarash, yuzaga kelgan yong'inda birlamchi harakatlarni to'g'ri amalga oshirmaslik tilsiz yovning juda katta maydonlarga zarar berishiga olib keladi. Ko'ngilsiz hodisalarni oldini olish uchun yong'in xavfsizligi oyligi doirasida hamda uni samarali o'tkazish maqsadida Toshkent shahar Bektemir tumanida joylashgan Food City Toshkent yangi qo'yliq dehqon bozorida oylik doirasida Toshkent shahar favqulodda vaziyatlar boshqarmasi Bektemir tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi tomonidan hamda hamkorlikdagi xizmatlar bilan amaliy taktik o'quv mashg'uloti o'tkazildi. Taktik o'quv mashg'ulotini o'tkazishdan asosiy maqsad yurtimizdagi katta savdo komplekslarida, dehqon bozorlarida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlar va yong'inlarni oldini olish hamda ularni o'z vaqtida bartaraf etishga qaratilgan. Shuningdek, favqulodda vaziyatlarda maskan rahbariyati va navbatchi mas'ul xodimlari tomonidan tezkor tadbirlarni amalga oshirishdagi amaliy harakatlarni rivojlantirish, yong'in o'chirish garnizonining jangovar tayyorgarligi va toifalangan maskanlarda qutqaruvchilarning har qanday vaziyatlarda o'z oldiga qo'yilgan jangovar vazifalarni bajarish bo'yicha bilim va ko'nikmalarni oshirishdan iboratdir. Mashg'ulotlarga 21 nafar qutqaruvchilardan iborat bitta qutqaruv otryadi va ularning texnikalari jalb etildi. Tadbir so'ngida yo'l qo'yilgan kamchiliklar yuzasidan xodimlarga tushunchalar berildi.